Allah'ım, bu Ramazan-ı Şerif'tə bizni xuşnud eylə. Qazab və azablarından uzaqlaşdır. Öz kərəmin bilən, ruzəngni kamil ada etişimizgə küç quvvat ver. Bizni xıfsu himayəndə səqlə. Bərçə müminlərgə rızq ver. Bərçə mazlumlərgə nəcat ver. Bərçə naçarlərgə çare ver. Bərçə xastələrgə şifa ver. Xalqımızni, davlatımızni özün asra. Xalqqa xizmat qilishimiz uchun kuch ber. Zolimlarni ko'rish farosatini ber. Fitnani so'ndirish qobiliyatini ber. Allohim, butun dunyoda senga ishonganlarni ustun qil. Ular seni roziliging uchun harakat qilishadi. Seni roziliging uchun ishlashadi. Seni roziliging uchun gapirishadi. Ularni har ishlarida siroti mustaqimdan ayirma. Allohim, Ramazonning boshiga qovushganimizdek, nasibang bilan nasibalanishimizni nasib ayla. Ramazonning oxiriga qovushganimizda bizni gunohlardan poklangan qullaringdan qil. Bizni siddiqlaring, solihlaring yo'lidan ayirma. Allohim, gunohkor bandalaringmiz. Gunohlarimizni, xatolarimizni o'zing kechir, Allohim. Amin.